Muhtaram radio tinglovchilar, dasturimizni bedorlik eshitirishi bilan davom ettiramiz. Bugun amerikalik mashhur yozuvchi Mark Twain hayoti, ijodi xususida so'z yuritamiz. Mark Twain taxallusi bilan ijod qilgan yozuvchi 1835-yilda tug'ilgan. O'spirinlik va yigitlik yillarida darbadarlikda kun kechirgan, turli kasblar bilan shug'ullanib, tirikchilik o'tkazgan, keyinchalik gazeta tahririyatlarida ishlagan. 1867-yilda Yevropa va Falastin bo'ylab sayohat qilgan. Chet ellardagi soddadilik kishilar O'chirklar, toblanganlar o'chirklar kitoblarga kirgan asarlar ana shu sayohatlar taassurotlar asosida maydonga kelgan. Zarhal asr romani moliyaviy, siyosiy korrupsiya haqida. Yaltiroq asr romani esa jamiyat illatlari hajf etiladi. Hozir Mark Twenning G'aroyib o'g'irlik nomli hikoyasini o'qib eshittiramiz. Ingliz tilidan Mohinur Muhammadjon qizi tarjimasi. Izg'irli tuni. Do'kondor do'kon derazasining tashqi panjaralarini tushirar ekan, to'satdan oynadan do'kon ichidagi kimsaga ko'zi tushdi. Do'konda hali odam borligini payqamagan ham ekan. U notanish kishining do'kon peshtaxtasida turgan bir necha bo'lak saryog'ni chaqqonlik bilan shlyapasi ichiga yashirganini ko'rib qoldi. G'aroyib ish bo'ldi-ku, dedi do'kondor oynadan tashqariga chiqishga shoshilgan o'g'rini kuzatarkan. Ayni paytda unga qanday jazo berish yo'llarini qidirardi. Do'kondor ichkariga qadam qo'yarkan, chiqib ketishga taraddudlangan notanish kimsaning qo'llari allaqachon eshik tutqichida edi. "O, janob, ketyapsizmi? Sovuq juda zabtiga oldi-ku. Ko'rinishingizdan siz ham juda sovqotgan ko'rinasiz. Qani, orqamdan yuringchi." Notanish odam do'kondorga olazarak qaradi. Ko'zlarida bezovtalik aks etdi. U nima qilishni, nima deyishni bilmasdi. Tezroq do'konni tark etishni xohlardi. Axir, shlyapasining ichidagi saryog'. U noiloj magazinchining orqasidan yurdi. Do'kon egasi uning yelkasiga qo'lini qo'yib, xona burchagidagi pech yaqiniga o'tqazdi. "Bilasizmi?" dedi u mehribonlik bilan. "Agar bunday sovuq tunda biroz isinib olmasangiz, muzlab qolishingiz hech gap emas." Do'kondor pechga o'tinlardan ketma-ket tashlay boshladi. Notanish odam o'tirgan joyida saryog'ning erib borayotganini his qilardi. Birdan u sakrab o'rnidan turdi va ketishi zarurligini aytdi. "Qayoqqa shoshasiz? Yana biroz o'tiring, yaxshilab isinib oling. Men ham o'zim zerikib o'tirgandim. Yaxshisi, men sizga qiziqarli bir hikoya aytib beraman." "Yo'q, yo'q, ketmasam bo'lmaydi. Mollarimga qarashim kerak. Ular xoyna-xoy och qolishgan bo'lsa kerak." Notanish kishi toqatsizlandi. "Qo'ysangizchi, issiqqina xonada birpas guringlashamiz. Borasiz-da?" Bechora kishi bu vaqtda o'zini qo'ygani joy topa olmay qolgandi. Chunki shlyapasining ichidan yuz ko'zlarga saryog' oqib tusha boshlagan edi. Do'kondor esa bu holni ko'rmaganga olib pechkaga o'tin tashlashda davom etardi. "Bugun yaxshi tun bo'ldi", dedi do'kondor gapida davom etib. "Shlyapangizni yechib qo'ysangiz bo'lardi. Axir xona juda issiq." "Yo'q", qichqirdi bechora nihoyat. "Men ketishim kerak. Ruxsat bering, tobim qochayapti." Bu paytda saryog' uning bo'yinlaridan kiyimiga, poyabzalining ichigacha oqib borardi. U xuddi yog'li vannaga tushib qolgandek edi. "Xayrli tun unda, janob", dedi sotuvchi jilmaygancha. "Agar siz haqiqatdan ham ketishni xohlayotgan bo'lsangiz..." Notanish odam do'kondan chiqib ketayotganda do'kondor yana qo'shib qo'ydi. "Men 9 pensni juda qadrlayman, lekin shlyapangiz ichidagi
bir funt sariyog uchun sizni ayblay olmayman. Siz yozuvchi Mark Twenning G'aroyib o'g'irlik nomli hikoyasini tingladingiz. Mark Twenning 1895-yildagi jahon bo'ylab sayohati Ekvator bo'ylab kitobida shuningdek pamfletlar turkumi, shu jumladan qorong'ida o'tirgan odamga harbiy ibodat asarlarida aks etgan. Bolalarga atab yozilgan asarlari bolalar adabiyotining mumtoz namunalari sanaladi. Tom Sawyer'ning boshidan kechirganlari asari o'zbek tilida bir necha bor nashr etilgan. Hozir yozuvchining yorqin, dono va kinoyali fikrlaridan o'qib eshittiramiz. Senga hech kim qaramayotgandek raqsga tush. Seni hech kim tinglamayotgandek kuyla. Senga hech kim vafosizlik qilinmaganidek sev va yergo yoki jannatdek yasha. Dunyo sizga nimadir qilib berish kerak degan fikrga aldanmang. U sizga ham bo'lgan, sizdan qarzdor emas. Klassika shunday narsaki, uni barcha o'qish shart deb hisoblaydi, ammo o'qimaydi. Eng yomon yolg'izlik bu insonning o'zini yolg'iz qolganida noqulay his qilishidir. Inson uyala oladigan yagona mahluq. Aslida faqat u uyaladigan ishlar qiladi. Mehr kar eshita oladigan, ko'r ko'ra oladigan narsa. Hayot shunaqa. Inson bir narsadan tashvishlanishni bas qildimi, ikkinchi narsa haqida tashvishlana boshlaydi. O'zingizga bo'lgan ishonchni so'ndirmoqchi bo'lganlardan uzoqlashing. Buyuk inson aksincha siz ham buyuk bo'la olishingizga ishonch uyg'otadi. Qayoqqa ketayotganingizni bilmagan odam borgan joydan hayratga tushadi. Keling, ahmoqlarga rahmat aytamiz. Ular bo'lmaganida qolganlar muvaffaqiyatga erisha olmagan bo'lardi. Minglab aqlli insonlar tanilmasdan o'lib ketadi, yo boshqalar tanimaydi, yoki ular o'zlarini tanimaydi. Ajillar avval tabassum bo'lgan joylarini ko'rsatishi kerak. Agar senga pul kerak bo'lsa, begonalardan so'ra. Maslahat kerak bo'lsa, do'stlardan so'ra. Hech narsa kerak bo'lmasa, qarindoshlaring yoniga bor. Bolalar va ahmoqlar har doim rost gapiradi deyiladi qadimgi hikmatda. Xulosa aniq. Kattalar va dono insonlar haqiqatni hech qachon gapirishmaydi. O'zlarida qayg'u bo'lganlar boshqalarni tinchlantira oladi. Agar och itni to'ydirib silasang, u seni qopmaydi. Shu bilan u olamdan farq qiladi. Yoz yilning shunday mavsumiki, qishda bajarish juda sovuq bo'lgan ishlar uchun juda issiq vaqtdir. Yaxshi o'rnakchilik kishini bezovta qiladigan narsa yo'q. Yaxshi kitoblarni o'qimaydiganlar, kitob o'qishni bilmaydiganlar oldida ustunlikka ega emas. Matbuotdagi barcha narsa ta'ziya nomidan tashqari reklamadir. Kechirish bu binafshaning o'zini payxon qilganga hit tarqatishdir. Haqiqat uydirmadan ham ishonchsizroq, chunki uydirma haqiqatga yaqin bo'lishi shart. Haqiqat esa yo'q. Yolg'onning 3 turi bor. Yolg'on, qasddan yolg'on va statistika. Yaxshi bo'lish insonni juda ham charchatadi.
Endi adibning o'xshatish nomli hikoyasidan o'qib eshittiramiz. Inglizchadan Munira Norova tarjimasi. Bir necha yillar avval Nyu-Yorkdagi Salamanka shahriga keldim. Bu yerda men poyezdimni almashtirishim va uxlab ketiladigan vagonga chiqishim kerak edi. Platforma odamlar bilan gavjum, ularning bari allaqachon liq to'lib bo'lgan uzun vagonga chiqib olishga urinishardi. Men chipta sotiladigan kassada o'tirgan yosh kishidan yotib ketish uchun joy ola olamanmi yoki yo'qmi deb so'ragan edim, qat'iy yo'q degan javob oldim. Nariroq borib, boshqa bir mahalliy xodimdan vagondan hech bo'lmaganda torgina bir burchak topib berishini iltimos qildim. U esa g'azab bilan gapini bo'ldi. Iloji yo'q. Hamma burchaklar liq to'lgan. Endi meni ortiq bezovta qilmang. U ortiga qaramay yurib ketdi. Juda dilim og'ridi. Hamrohimga agar bu odamlar kimligimni bilsalar edi dedim. Baxtga qarshi hamrohim meni eshitishni istamadi. Bo'lmag'ur gaplarni qo'y. Bunga ko'nikishimiz kerak dedi u. Nima? Ular sening kimligingni bilsa, hech qanday bo'sh joyi bo'lmagan vagondan biror bo'sh o'rin topib beradilar deb o'ylaysanmi? Biroq uning so'zlari zarracha ham ahvolimni yaxshilamadi. Lekin shu payt vagondagi provodnikning menga qarab turganini sezib qoldim. Birdan uning yuzidagi ifoda o'zgardi. Yonidagi forma kiygan provodnikka meni ko'rsatib nimalardir deb shivirladi. Sezdimki, ular men haqimda so'zlashmoqdalar. So'ng provodnik ochiq chehra bilan biz tomon yurib kela boshladi. "Biron xizmatlari bormi?" dedi u xushmuomalalik bilan. "Bo'sh o'rin kerakmi?" "Ha," dedim men. "Topib berolsangiz, behad mamnun bo'lardim. Boshqa hech narsa kerak emas. Bizda oilaga mo'ljallangan kupe qoldi xolos." Unda 2 kishilik o'rin hamda 1 juft yumshoq o'rindiq bor. Kupe butkul sizning ixtiyoringizda. Tom, bu yoqqa qarab yubor, mana bu jomadonlarni vagonga olib chiq. Biz platforma bo'ylab yurib ketdik. Hamrohimga bir nimani aytishga shaylandim, lekin fikrimdan qaytdim. Provodnik kupeda bizga qulayliklar yaratib berdi va bir talay qulluq hamda tabassum bilan dedi. Boshqa biron nima istamaydilarmi? Aytganingizni bajo keltiramiz. Issiq suv keltirib bera olasizmi? So'radim men. Albatta, hozir keltiraman. Yaxshi. Krovat ustidagi chiroq juda ham yuqori ilinibdi. Boshqa bir yorug'roq chiroq topib, boshimga yaqinroq qilib o'rnatib bersangiz. Qulayroq o'qishim uchun. Albatta, janob. Siz xohlagan chiroq qo'shni xonaga o'rnatilmoqda. Hozir uni olib kelib, shu yerga o'rnatib beraman. U butun kecha yonib turadi. Yana istagan narsangizni so'rashingiz mumkin. Butun yo'l davomida nimaga ehtiyoj sezsangiz, tortinmay aytavering. So'ng u chiqib ketdi. Men hamrohimga qarab jilmaydim. Xo'sh, endi nima deysan? Ko'rdingmi, ular mening Mark Twain ekanligimni bilishgach, munosabatlarini o'zgartirishdi. Hamrohim jim edi. Senga shunday xizmat ko'rsatilishini xohlamasmiding? Tag'in chipta narxi bir xil bo'lsa, qo'shib qo'ydim men. Shunday deb turdim ham, yo'lakda kulib turgan provodnikning chehrasi ko'rindi. "Ser, men sizni bir ko'rishdayoq tanigan edim." "Shundaymi, botalog'im? Xo'sh, kim ekanman men?" so'radim unga yaxshigina choy chaqib berayotib. "Janob Maklelan, Nyu-York
merasiz, dedi u. Muhtaram radio tinglovchilar, siz Amerika adibi Mark Twenning o'xshatish nomli hikoyasini tingladingiz. Mashhur adibning hayoti ibratli va qiziqarli voqealarga boy. Hozir uning bilan bog'liq hangomalardan ayrimlarni o'qiymiz.